بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، سوال. السلام علیکم استاز، منی سوالم شو که اجتماعی ترماقدگی صحیفم گه بر اوینی جایز ایمستگی حقیدگی ویدیونی جایلگن ایدم. او اوینده پابجی بودگه سغندگن جایی بار ایکن. کمینتاریه ده بر آدم فتنه چقرمین بو یخش مست دیب یازبده. Men shunchaki ogohlantirish maqsadida qo'ygan edim. Bu fitnaga kiradimi? Javobingizni kutaman oldindan. Rahmat. Bunday ishlar fitnaga kirmaydi, balki shariatimiz farz qilgan nahiy munkarga kiradi. Ya'ni odamlarni yomonlikdan qaytarish, ogohlantirish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning eng buyuk vazifalaridan birlari u zot bashirun nazir, ya'ni xushxabar beruvchi va ogohlantiruvchi bo'lganlar. Mana shu o'yin haqida ogohlantirish ayni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vazifalari va u zotning ummatlarining vazifalari. Mana shunaqa o'yinlarni shar'an mumkin emasligini aytib xalqqa tushuntirish barchamizning vazifamiz. Kimdir tushunmay turgan bo'lsa, albatta tushuntirishimiz kerak. Va shu bilan birgalikda bu o'yinni tashlaganlarga xushxabarni ham aytib qo'yishimiz kerak. Chunki Alloh harom qilgan bir gunoh ma'siyatni illatni tark etish juda ham katta ajr mukofot savobga sazovor bo'lishiga olib keladi. O'zining hayotidagi tinchlik, xotirjamlik, asoyishtalik, qutu baraka har taraflama halovat topishiga, ibodatning lazzatini topishiga ham aynan shunaqa Alloh harom qilgan narsalarni, gunoh ma'siyatlarni tark etish sabab bo'ladi. Endi fitna chiqarmang degan gaplari bu insonni fitna to'g'risidagi tushunchalari naqadar sayoz ekanligini bildiradi. Chunki fitna chiqarish degani aslida har taraflama shariatga muvofiq, xalq, yurt, vatan uchun, mo'min musulmonlar uchun manfaatli bo'lib turgan bir ishni, an'ana bo'lib turgan bir ishni teskarisini qilish yoki o'sha ishdan odamlarni qaytarish, odamlarni istirobga qo'yib chalg'itish bu fitna deyiladi. Aksincha gunoh ma'siyatga berilib ketgan bo'lsa xalq, ularni hidoyatga chaqirish, to'g'ri yo'lga, insofga, vijdoniylikka chaqirish bu fitna emas, balki bu aynan nahiy munkar, ya'ni yomonlikdan qaytarish, ogohlantirish bo'ladi. Shuning uchun siz juda ham to'g'ri ishni qilgansiz. Albatta sahifangizda aynan shu PUBG va shunga o'xshagan mutlaqo bema'no, bemaza, tutruqsiz, befoyda, lag'u bo'lgan o'yinlar haqida aynan ularni shar'an man etilganligi to'g'risidagi videoroliklarini, xabarlarni, ma'lumotlarni, maqolalarni ko'proq va yana ko'proq tarqatishimiz kerak. Toki bu haqidagi ma'lumotlarni, haqiqiy sof ma'lumotlarni eshitmagan, ko'rmagan, bilmagan odam qolmasin. Hali ham yurtimizda minglagan yoshlar aynan shunga o'xshash o'yinlarni shar'an man etilganligini bilmasligi mumkin. Chunki mana bunday xas bo'shlaydiganlar ularga qarshi kurashadigan bo'lsa, bu fitna deb tarqatadida ularni tirikchiligi, ular mo'may daromad orttiradi shuni ketidan. Shuning uchun ularni go'yoki daromad manbasiga qarshi biz ildiziga bolta urganligimiz uchun bizlarni fitnachilar deb tarqatishdan ham qaytmaydi. Aslida biz Alloh taolo zimmalarimizga farz qilgan ibodatni, ya'ni amr ma'ruf va nahy munkarni bajarayotganligimizni u bechoralar qayerdan tushunsin. Nafaqat bu o'yin, balki bundan boshqa o'yinlar haqida ham ogohlantirishimiz kerak. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning biz ummatlarga qoldirgan meroslariki, doimiy holatda zararli narsalardan odamlarni ogohlantirib turishimiz kerak. Demak, siz to'g'ri yo'ldasiz, bardavom bo'ling. Bu fitna degan so'zlarga e'tibor bermang, balki o'zlari aynan fitnachi, odamlarni to'g'ri yo'ldan chalkashtirib, so'qmoq, boshi berk ko'chalarga da'vat qilayotgan, shunday o'yinlarni tarqatayotganlar aynan xalqning ichida fitnani tarqatib bo'lganlar. Biz esa ana shu tarqalgan fitnaga barham berish uchun unga qarshi kurashni e'lon qilayotgan ekanmiz. Bu fitnaga qarshi kurash deb baholanadi. Vallohu alam bis savobi.